Assalomu alaykum. Mana bugun sinfdoshlar bilan 7 hujum choyxonasiga keldik. Demakchan jallimiz ha? Inomjon, ahvoli-chi? Mana sinfdosh jo'ramiz xizmatda. Nima pishiryapsan? Сетка baliqmi? Po. Po. Isine qara buni. Isine qara buni. Bile. Kelaveradilar, заказ etsa. Yordam izlagan ekan. Hozir bizga ham tashlayverasan, yaxshimi bir? Bo'ldi. Bera kelishgan emas uni. O'zi ham Nonlar uyunda o'tiradi, olib borib beramiz. Menyuda nonlar bor, Menida xada hamma bor. narsa bor. Xohlagan vaji bor. Hamma narsa bor. Hamma narsa bor. Shashlik, somsa, сетка tovuq, tandir tovuq deysaman, sarma tovuq deysaman, сетка baliq, qovurma bor, Hisob. Dimlama, hammasidan bor. Под заказ jugari kurtuklar ham bor. Полный, hamma vaj bor. Hisob. Молодец, kuch-quvvat, g'ayrat silaver. Nima kerak bo'lsa shu yetti gujumdan topasan. Bu tabiatdan hech kim mana shu vaqtgacha norozi bo'lib ketmagan muxtor. Po, po, po. Buni ta'mini hech qanday tushuntirib bo'lmaydi buni ta'mini. Men hozir sizlarga tashlab beraman o'zim sizlarga. 1,5 kilo etga ketaman uchovingga. 1,5 kilo yetarmikan?